Assalomu alaykum hammaga. Mana hozir birgalikda qo'rqinchli bo'lgan o'yinni o'ynaymiz. Qarab qo'ygan. Morgda ishlaydigan o'yin. Judayam qo'rqinchli. Nomi Las. Gapira olasizmi? Yoshlarga maslahat bermaymiz bu o'yinda. Undan chiqib ketdingiz. Mabodo endi tanimaganlar bo'lsa, bu ham blogini yuritadi YouTube'da ham, Instagram'da ham. Mana nickini mana maykaga chiqardi. A few moments later. Videoni boshlashdan oldin o'yin mazmunini qisqacha tushuntirib bersam, menimcha hammaga yaxshi bo'ladi. Maksimal darajada qo'rqinchli ovozda. Bu o'yinda sen bosh qahramon Rebeka ismli qiz bo'lasan. Yangi ish topgansan. Seni vazifang o'liklarni dafn qilishga tayyorlash. Ish joying esa qop-qorong'u morg. Boshida hammasi oddiy tuyuladi. Jasadlarni yuvib, igna va suyuqliklar bilan ishlaysan. Lekin keyin shunaqa g'alati narsalar boshlanadiki, hattoki o'z onang ham Jim bo'lib chiqadi. Aka, ishtonimga boshanvordim, iltimos, bunaqa videolar chiqarmang. Hop, ketdi morgda. Nima qilamiz? To'g'riga kiramiz. Ey, nima yurmayapti? Ey, uchyapmanmi men? Yurmayapti. Ha, bo'ldi, o'tirib olgan ekanman-da. Da. Mana bit O'zimizni ko'rsak bo'ladi. Ey, o'chiring ovozni, operator mas'uliyatingiz bormi? Bu yerda mana qanaqadir moymi, shunaqa narsalar bo'lar ekan. Hop. Bu yerga chiqamiz, mana bu yerga kiramiz. Xo'p, bu yerga aytyaptiki, boshlash uchun qo'l qo'y deyapti, ishni boshlash uchun deyapti. Mana bu yerda qalamni olamiz. Kelamiz bu yerga choqqillatib turib, Da kirdik-ku. Mana, Chiqyapsiz, ha, qiling kiradi. Oching. Eshik. Ketdik. Xo'p. O'ylashinglarmi? Uy? Musiqa eshityapsizmi qo'rqinchli? Yana ham ko'tarsa bo'lamizku. Endi ovozimiz yaxshi eshitildi, pasaytirib qo'ydim. Asli yotgan ekan endi. Great, perfect timing. Mana bizni ustozimiz bu. Aqllichilik qilyapti ustozimiz. Mana uni deyapti, xullas morgga borib tasha deyapti. Xo'p, ketdi. Ketdi, biz o'z ishimizni boshladik. Sal qiynagan sichqonchalar boshqarilishi. Xo'p, jigarlar, mana bizni ishxonamiz, mana shu yerga borib turib, eshikni ochib turib, morgni tutamiz. Buni endi Kirgizamiz o'sha. Danu nafik. Yo'qol bu yerdan deyiladi. Чувствительности juda sekin, iloji yo'q. Xo'p, endi buni itarib kirgizamiz. Buni bekitamiz, buni ochamiz. Ichidan mana onaxon bor, onaxon. Buni solamiz. Xo'p, Jonk ekan u. 87 yoshli bu onaxon, ishonasiz. Jonk edi. Sizlar shu o'zidan ketibsiz-u. Mana yerda agar jin bo'lsa, birorta jinligini aniqlasak, mana shu yerga olib kirib yo'q yuboramiz. Ha. All right, I'm just finishing up something Hop, here. endi So why don't you tekshiramiz grab the mana. clipboard and start recording those Olamiz. marks. I'll get out of your way when you're done and let you Tekshirishni boshlaymiz mana. Qo'limizni ushladik. U haqida ma'lumot 87 yosh, Dorsey Page ekan ismi. Xo'p, qarang, kallasi ketdi, kallasini tekshiramiz. Aha, ko'zi. Aylantirib ko'ramiz, qayerda chandig'i bor. Bu tomonda yo'q, bu tomonda yo'q. Bu tomonda yo'q. Demak, kallasida chandig'i yo'q. Orqaga qaytamiz. Xo'p, rotate. Bitta bor ekan, belgilab qo'ydik. U narigi tomonda bor ekan. Uni nari yoqdan ko'ramiz. Yo'q. These old windows never stay latched. Window deyapti. Ayni ekan. Qo'lida yo'q. Mana qo'lini ham tekshiramiz. Aha. Bu oyog'ini ko'ramiz. Mana bu yerda bitta bor ekan. Yaxshi, yaxshi. Hozircha ikkita topdim, uchtami. Bu oyog'ida yo'q. Qo'lida yo'q. Bitta bor bitta. Ketada bitta. Ertani belgiladik. Menimcha bo'ldi. Nechta topish kerak? To'rtta topibmiz, oltita ekan jami. Qaytida biz ko'rmay qoldik hozirmi? O'yinda edi. Bumi? Ha. Yana Buni belgiladiku. Mana-chi. И men mikrofon to'sib qolganda men o'shanga bet ko'rinma. Bitta qoldi. Bitta qaytada? Hop. O'rgatgan gaplarimni qo'llayapsiz. Great. Topdik. Climb on in here and put everything into the Bo'ldi, bu record. Belgilandi hamma joyi. Don't forget to take the printout to the Endi front buni desk so kompyuterga that- kiritamiz. Kompyuterga kelamiz. After that, Hop, ko'rib we can start. turibsizlar, kerakli programmaga kiramiz. Hamma ko'zingizni ko'rsatingiz. Ismi, Карие глаза. I didn't say anything. Yoshi, You all right? boshida yo'q, L shoulder, I'm fine. Sorry. R shoulder, R arm, L leg, R leg bo'ldi. Boshidan tashqari hamma joyi chambarak. Bo'ldi, printerda chiqaryapmiz. Mana printerda chiqdi. Xo'p. Nima gap, bo'q idish. Printerda oldik. Endi Yurgan izlarimiz ham turami endi? Yo'q. Men Ha, lokatsiya tashlab berar ekan. To'rtga borishda. Ha, bo'ldi. Dokumentlar ichiga Qo'shib qo'yamiz. Time to embalm. Ya, o'zim gapirdim. Ha, u qiz bo'lamiz. E, bilan. Ha, All right. I've set everything out so you can just go ahead and get started. I'll be monitoring. Xo'p, bo'ldi, Everything's ishimiz on your bitta list there endi. if you need it. Buni qarang, nima qilamiz? Falas fastit. Bizga kerak bo'ladi, mana u narsa kerak bo'lardi boshlanishiga. Hop, yana nimalar bor? Caps, mana shu narsa kerak. Xo'p, endi qarang. Boshida yo'q ekan lekin. Crowd. Eh. Mana shu unchalik zo'r tushunib olmadimu, hozir bir ikki o'ynasak tushunib olamiz. Xo'p, ketdi tishiga. Tishini tikamiz toz og'zini yopish uchun. Cho'q. Qo'q qo'q qo'q. Haligi boru bittasi. Bolg'a dursa qosh ko'taradi, ko'rgansiz? Tasavvur qiling, haqiqiy o'likni og'zini tikyapsiz. Kayf. There we go. Bo'ldi. Og'zi tikildi. Endi Ko'zini ko'zini ham bilan ko'zini yopishimiz kerak. Ko'zini ham qoqamizmi? Ko'zini katta katta Ko'zini qoqmaymizmi? O'lgani. Ko'zini nima aloqasi bor? Ko'zini qoqmaymizmi? Bizga kerak mana bu narsa kerak. Mana o'zi bunday ko'ziga bossak qo'yar ekan o'zi. Bo'ldi, tushunarli. All right. Yopdi ko'zini. Endi ochingda qayta yopildi. Endi bu yerga kerakli narsalar quyishimiz kerak. Bu nima bilasizmi? Bu Yo'q. O'likni yuvamiz hozir bir qator. Nima ko'nglingiz aynatsam o'lasiz bir kun. Tushunarli, tushunarli, tushunarli. Hozir bu yerda bizga kerakli narsalar yo'q. Endi olib olsak keyin bo'ladi kerakli narsa. Can't hold anything else. Bo'lmi? Ha. I, mana shunda yuborgandim, Hold ha? anything else. Can't hold anything Bor, hezalak. else. Voy, neyni? Sometimes we get chemicals that haven't been stored properly, and it can make them pop like that. Just keep doing your thing. I'll get it. I, tushunlaymi? Men tushunmadim. A few moments later. Hozir ana shu oq yog'larni olasizda. Can't hold anything else. Qo'l to'lib qo'yapti-da. Dokument topib tashlang bo'lmasa. Kerak bo'ladi dokument. Else. Yo'q, tashlab turaver. Bittasi ashga quyiladi-da. Ha, quyildi ana. Ha, bo'ldi, quyishni o'rganib. Bu tomonni bosib Uchalasi nima aralashtirib quyiladi? Farqi yo'q, quyaveraychi. Nimadir bo'lar. Ana, Ana bu dokumentimizni olib turaylik. Sekin astalik bilan o'yinga moslashyapmiz. Xo'p, yaxshi. Endi ochiladi. That's not it. Mana ha, demak buni ochgan nimadir kerak ya bizga. Mana men o'ylashimcha bitta nima bor ekan, qani? Unaqa narsa. Mana shuni Bila. Mana shuni ulaydimikan u, jo'mraymikan mana yerda ulaydigan? That's not it. Yo'q. Nima yo'q? That's not it. Mana qonini kesaymi? I can't use that here. I? Oo! I? Nima qo'yay ekan bu? I? I, narsa olyapti. I'm missing something. Oo! I, ana ulandi, ha. I can't use that here. O'zimiz bilmay qoldi, operatsiya qilyapmiz. Ana nima olaylik? Bu narsa separmikan yo sepmas ekan? That's not it. Ha, endi Ana. quyildi. O ishlaydi. Ammo aytib qo'y, YouTube'da ko'rgandim, g'ing'illab ishlaydi. Qo'rqib ketmang, bor. Ichidagi qonlar nima qilar ekan? Qoram qonlarini yo hamma yuvadi. Так что shunchalik mehribonmiz biz. Ko'ryapsizlar a? Mehr oqibat. Qonli sahnalari faqat bizni kanalda ko'rasizlar. Obuna bo'lib qo'yinglar, ey. Qopladimmi, it? Qani? Sen ko'rdingmi? Pump, let body drain. Bo'ldi. O'chiraver endi. Tozalanib ketdi. Endi nima qilardi? Zaryadlanish. Bila. Bo'ldi. Kerakmi? Endi nima qilamiz? It. Mana yoqqa borib turib, hozir cho'tam yerdan narsa olib kelar deymiz bor o'shani. Nimadir olar deyishadi. Boshqa ishlaring kompyuterni qanaqa o'yin? I, i, Yomon. Chet bo'lmasa qani? Qumniga azob beryapman, ma haromi. I, Dars yeting hozir. Yo, yetilmayapti. Ha. Qimillatib qimillatib turish kerak ekanda. Hozir nima qilyapti endi? Ichida nimanidir surg'oyapman. O'sha nimani? Qanaqa o'yin? Qondir. Qonni so'rdi-ku. Ha, qo'rqinchli. Yana bordir bir yog'imi bilmayman. There we go. Endi bor deyapti. Ha. Endi haligi mana hozir kirgan joyimiz bor. Mana shular olamiz. Nima bu? Ha, olib deydi mana bu. Bitta olib, ana undan qanaqa suyuqlik qo'shdi menimcha. Unga yana quyamizmi? Ha. Qancha? Ha, quydik ya. Quydik, ha, quyildi. Yana olib kelamiz bunga. I'm missing something. Yana. Ha, atib qo'yamiz ekan. I can't. One hour later. Siz ketaveraylik, bo'ldi, bajarib. Endi hozir sahrani to'ppalab boshqatdan. Nima bo'ladi? O. Endi ishga chiqishim kerak endi. Tushunarli. Ana kalit. O, bu yerda kalit bor, olamiz. Bor. Va o'zimiz xonamizdan chiqib ketamiz. Ketdi do'stlar ishga, ikkinchi kun. Judayam bir Qattiq damda oldik. yomon bo'yapti ish ham. Solasor urur boza-boz bo'yapti. Bo'ldi, tushdi-ya. Kia K5 mashinadan tushyapti. Yengil. Mashinani bitta обзор qilib Eshik yopib qo'yaylik. yog'ir kirmasin. Mashinaga обзор Gentra bu. Katta bolalar. Talabami? Talabaligini Let's qilsin. go back and get started. Hop, ketdi bolalar. I? Ko'zimni boshqacha ochdi. Ha, qo'rqib ketdi. I, telefon. Olinchi. Qani telefon? Nima nu? Mr. Delver, I need help. Someone's outside the mortuary. Just try to stay calm. I know you're scared. O'zingni bos de. I'll unlock the door in a moment. What? This is very sudden, but listen to me. To'g'ri, nima? Eshikning orqasida. U eshikning orqasida aka. Eshikning orqasida turibdi. Didn't know until it made itself known this morning that it was here. Let alone Ja ochmayapmi? to you. I had no way of knowing the possession Kim u? started. Look, this isn't funny. Stop. Ochib ham You need bo'lmaydi. to take this seriously. You need to act quickly. This is insane. I'll just leave. I'll just fucking leave. You can't leave, Rebecca. I can't allow that for you Fuck you. Or for others. It's far Nima too u eshikning orqasida? What am I supposed to do then? Most Qarab turibdi, nima ekan, soyamizmikin deyman u. Yo'q, soyamiz. Stay calm. Okay? Hozir ana uni gapini eshitaylik. File the paperwork. Everything. Treat it like a normal. Mana shu gapiryapti, o'sha emasmikin deyapman-da. Yo, bu emas. Kapshonlar kiyib olib kelib I oldi. left some things for you on the desk. I'll call again when you get to the embalming room. No, wait. Yu What the bo'ldi. fuck? Ketdi. This is insane. Hozirgi ketdi, to'g'rimi? This is so stupid. Bo'lmasa Just some hazing for the new girl or something. Just play along. Kalitini topaylik. Do your job. Video juda ham qo'rqinchli. Nima bu? That's not it. Tushunadi. Bu nima? Yo, bir nimada yoqib nima qilamiz? O'sha nimanidir ochar ekanmiz, ha? That's not it. O'zi shu darajada ishlagimiz kelyaptiki, qo'rqinchli atmosferadan ochgimiz kelyapti ichiga kirib. Ishimizga judayam mas'uliyatli tarzda ish ko'ryapmiz. Masalan, bosammikin? That's not it. Ey, mana. Ko'rdingizmi? Hali Ha, olgan ha, ha. narsamiz qo'ydi. Endi ochilsa kerak. Ha, endi ochil. Ey, ochilma. Mana shu qizil qutini ochib ko'rish kerak. Da, shu yerda degan kalit. Endi ochamiz. Old key, That's not it. Hall key ochildi. Qo'rqinchli joyi endi boshlandi. Kelyapti. Does something like this. Yana telefon qilyapti. Oo. All right, listen carefully. Look, I'm sorry, but this entire thing is extremely Meni unprofessional. so'kinganim uchun uzr so'rayapti. If this is how you treat new hires, I don't think I can work for you. This isn't funny. Rebecca, you don't have to believe me, but I hope you do before it's too late. O. Olamiz, At every moment, the demon is funneling olamiz. The night shift database. Magnitlar endi ochiladigan bo'lib qolar ekanda. All my findings into one reference point. The database contains Endi all the xonani information ochamiz. On the process of expulsion, Ta tools ochildi. used, and most importantly, all the markings of the known demonic names. If you Endi ever forget what to do, jasadxona. Bunda replay yo'q. these tapes or look it up in the Bunda bor database. bitta. Bitta jasadimiz bor. Demonic names is the most Ikkita jasadimiz bor. Aslida bo'lsa kerak. Uchta. Uchta jasadimiz bor. My ID card is in my Aslida personal boshlaymiz. belongings drawer. Hozir mana On the back yo'q. is the passcode to access. Oxiridan boshlaymi? Use it. O'rtadagidan boshlaylik. Boshlangan. Building. Hey, The black and red hair. Scaring the shit out of me. Hey, o'ynashmanglar. O'ynashmanglar, biz yaxshilik tarafdorimiz. Yoshroq ayol ekan bu, haligi onaxonga qaraganda. Nima olinmayapti bu? Yo'q, o'yna. Tez o'tib ketaylik. All right, let's check you out. Dokumentlar ham jinoiy kalit bor ekan, olib qo'yish kerak. Alomatda. Keyin ha. Bekitib qo'ysa bo'ladimi? Boshladik ishda. Oyog'im. Qani? Boshladik a? Ishimiz bor og'ridan kelsin. Allohu akbar. O, ketdi mana ishimiz. Kel. I gotta keep track of things. Tekst boshlar. Hop, biz oltita joyini tekshiramiz. Bor bitta, bitta bor. Yotqizib oling. Ishlash kerak. Ishib ketibdimi? E! Chiroqni yoqib keling. Chiroq yoqilmayapti. Hello? Yoqil. Qalaysizlar? Nope. New job. Yo. I'm getting out of here. To'g'ri. Yaxshi ish emas. Fuck you, bitch. YouTube bloklab qo'ymoqsan. Mana shu jinmikin a? Yo, jinga alomatda bu ham haligi nima qilgan? Kelishilgan. Bizni qo'rqitmanglar. Yo'q, yuboraman. Baqirib qolmayapti, asab ketadi. Arabcha so'kinishlar bilan. G'alati turibdi. Instagram obunachilarimiz biladi o'zi işte qanaqa so'kinishimizni. Ayniqsa Krizani. There we go. Menimcha bo'ldi. Oltitadan oltita qilindi. Tezroq bazaga kiritaylik. Kiramiz. Ismi mana shu, yoshi 26 da, boshida bitta bor, Yosh juvon ekan. Er shoulder bitta Erta bor, o'tib ketibdi. L shoulderda bitta bor, R arm leg o'ng oyog'ida bor, chap oyog'ida ham bor. Chiqaramiz. Shomga chiqaryapmiz. Opa yomon ekan a? O'zicha qo'rqitmoqchi bo'ldi-yu. Yengil. Ha, yengil. I need to. I can't hold anything else. Obbo, mana uni nimaga oldik biz? Ke. Buni borib bazaga qo'shib kelaylik. Eshik ham bekilib qoldi. Hech kim yo'qmi? Time to embalm. Buni endi joyiga qaytaramizmi hozir yo yo'q yuboraveramiz? Oy, bitta tekshiraylik buni. Ish joyimiz qani? Mana shular qaysilar qayerda turishini bilib olishimiz kerak. Hop, bizga skalper kerak. Skalper qani? I, Aynadan kim u degan? nima chaqirdi? Ko'rasan? U jinlar chaqiryapti. Yopiq turuvchi eshik hozircha. Anani ham eshikni yopib qo'ying. Buni tashlab turaylik. Bu eshikni yopib qo'ying. Mana shuni eshikni yopib qo'ying. Hali qo'rqitgan uchun ham yomon qilamiz sen. Juvon. Skalperni olaylik. Birinchi biz buni operatsiya qilamiz buni. Jigarlar. Qani biz olgan skalper? I can't use that here. Skalper I'm emas. missing something. I. To'xtanglar, biz ko'zini nima qilaylik birinchi? Ko'zi uchun dori qani? Bu nima ekan? Olib ko'raylikchi. I already have one of Buni those. oldik. O, mana shu yerdan ham kimdir? Ko'raylik. Ko'z dorisi qani ko'zga quyadiganimiz? A few moments later. Yur mana. Birinchisi jag'im tikildi. Baqirib bo'lma, a, opa, iltimos. Arabcha so'kib yuboramiz ama. Bitta bo'sa yuborasizmi? There we go. O'qiyapman. O'z olganim. Yo'qchi, Opa! Hazillashmang opa, kerak emas. Opa! Qo'rqitdim opa. Boraymi yoniga? Yo, to'xtang. Ketdim u deb. Voy bila. Yupila. Qalaysiz? O'zimga o'zim menmanmi mana? Bizmi? Jin kirib oldi ichimizga. Yo. Ye, nimadir kelyapti? 37 deb o'ylayman. Eshikni bekitib qo'ydi. Harom. Mana shundami deyman, a jini. Ko'zi yo'q, topamiz. All right. Oh, endi qonni teshamiz. Qon teshadiganlarimizni oldingmi? Ana, tepada. Oh, nima deydi? Ha, skalpel. Давай qonni teshamiz. Skalpelda. I can't use that here. Mana nima bu? Tashlab turib. I can't use that here. Nima yerda bir tozalab yuboramiz a birinchi aytganchilik. Qonni yuvorish kerak-ku. Nimalarimiz bor edi o'zi bizni? Ha, demak, quyadiganlar yana quyamiz. Hop, buni olamiz, buni olamiz, I can't hold anything else. quyamiz. Bu beka, o nimaga qo'y? That's not it. That's U not boshqa narsaga qo'yilgani. Unga quyiladi. Mana uni olamizmi? I can't hold anything else. To'xtang, ana shuni oldin quyib yuboring ana unga. Qayerga quyiladi? Ana shuni Bo'lma. yonidagi. Ya unga emas. Nimadir bo'ladi, jin. Anu yoqadigan ishlab ketdimikin? Yu bilib. Salom. Ochmang uni. Oh, qoch! Qochamiz! Cho'ta jim bo'lyapti. Ikki marta nima qo'rqdi. Ya! Ya yopil. Yopilmayapti. Qayerga qo'yamiz dedingiz? Mana. Bormi? Aroq shisha oldingiz-u. Qani bormi? Mana, o'ng tomon. O, narijon, narijon. Hop. Ha, ana shuni. Ha. Ha, to'g'ri. Bu anaka. Vau. Salom. I can't use that here. I can't use that here. I can't use that here. Metanol. Bu boshqa narsa ekan, ha? Buni ham tashlab turamiz. Xo'p, yana nima bor quyganimiz? One hour later. Nima quyiladi yana? Ha, bitta ko'rib olaylik. Slit your throat. Ha, jin yozdi ketib tushkili. Slit your nima degani? Slit. Your throat. Mana. Throat. Yo'q bo'ldi endi. Yi. Tomog'ingizni kesing degan. Oy, Tomog'ini jin kesdi. etyapti, jin That's not etyapti. that's not O'zing tomog'ingni kesyapti. Ha. Hamma bor. To banish a demon to hell, Rasmga olish kerak hamma narsa eslab chosen qoling. body and burned. Paroli bor. The three objects in this cabinet are your tools. First, Parolsi nima qildi aytadi tablet in telefonni. the center 00 ediyor. is called a mark. Chetda ham jin yuritdimikin deyman. O'zi jin menman. Pieces in the correct order to decide which demon you're dealing with, and use that knowledge to create the mark. The steps are simple. Add the reagent to the embalming mixture. Uncover the sigils. Build the mark and place it on the body. Then, when you're certain, burn it in the Yoqaylik duolni. Sen haromini ichingdagi. Qani qayerda chiqdi logotip? Mana bu yerda. Buni skrinshot qiling, olmaz yo'q. Okey. Hop, Q. Qim. Har xil joylarda qilishimiz kerak, tushundim. Jim bo'lsa o'zi yonadi. Mana shular jim bor ekan. Tushunyapsizlarmi? Ha. Jim bor joylarda yonib ketadi o'zi. Qani Jin topadigan narsa voy. Mana bu yerda mana shuni rasmga. Bo'ldi, ketdi. Yana olib kelaylik. Nechta bor o'sha yo? To'rtmi? To'rtta. Yana ikkita qoldi. U, opa, bizni qo'rqitmang. Opa joyingizda yotganingiz yaxshi. U. O't ketishgili. Umayga kiraylik. Isiriqchilar qanaqa solardi damsda? Yo qaytdan. Bor bo'lsang ham, yo'q bo'lsang ham chiq, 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 chiq. Chiq, chiq. Yo nima kelyapti? Yo'q, kelmayapti bizga shuni. Bor bo'lsang ham, yo'q bo'lsang ham chiq, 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 chiq. Bu yerda yo'q ekan. Bu nimada? Xonamiz biz. Jinni oldichi. Metrolar. Masjidda. Anaga kiring, dushga kiring. Masjidda bo'lishi kerak. Yo, o'zimizga qaratsangizmikin? Shunda biz qayerda bor ekan? A few moments later. Ishimizni boshladik. E? Kim bu? Opa, dokumentni ko'rib olaylik, asab ketaymi? Yomon uraman topon og'a. Aka nimadir qo'shmayapmiz a? Biz to'xtang. Uchta narsa. Yo'q, Aka, o'tiring, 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 eshikka o'tirib oling. Oo. Yoqib kelishimiz shart. Ishi Ishlashimiz kerak. Qo'rqitgan. Gey. Gey emas ekan. Gey emas ekan. Metanol. Eski, yo, net o'chib qoldi. A net yana o'chib qoldi. Kim o'chirib qo'ydi? Qaysidir shayton qo'l o'chirib qo'ydi. Mana masjidda. Masjidda o'lishi mumkin. I devorga yopishtirilgan shkaf i mana. Mana shumigina? Yes, bajardik. Endi ichi sovoqlarni qabaqa qilamiz. Eshikda yopib turar, orqadan kelib qolmasin ko'z. Aromi. Uni ham yopib qo'ya. Yoping. Endi sen bilan shayton bazm qilamiz. Ma haromi. I I'm missing something. I'm missing something. Hali shilin tiqish kerak. Suv quydikmi? Something. O I'm missing something. I'm missing endi nimadir qilishimiz kerak, hali shilin ulashimiz kerak. Shilin qayerda ekan? Shilinni topaylik. Mana u paxta yuzga suradigan. Pastga qarangchi, o'ng tomon. Yublo. Harom o'ynashma it. Ana si, ha. O'tirmasa bo'lmas ekanda. Mana shu bo'lsa kerak. Biladiga. Ishga tushiramizmi yo o'zi ishga tushammi, qanday bo'ladi? Yo, ash bosasiz. Ha, ovozi. Ovoziga qo'rqmaymiz deymiz u yana o'yin ichiga shu darajada kirib ketganmiz. Jin mana shu deb o'ylaysizmi? 3 marta qo'rqitdi, 3 marta, 4 marta qo'rqitdi. Ki haligi YouTube'da ko'ryapman, tez-tez qilib tashlashyapti. Biz ham o'shandan olib kelsa kerak. Birinchi marta o'ynashimiz. Nima qayerdaligini bilishadi-da. Ingliz tushunadi. O'zbeklarni ham ko'rdim. Bo'ldi, tugadi. Ha. Ko'p ko'p. Telefon qilishyapti. Qo'rqitami deyman hozir. Hello? Hello? Why are you still doing this? I'm going to kill you, Rebecca. Men seni o'ltirgan ketyapman de. Jin ana shu. Cho'ti masjini. Yo'q, endi jin telefon qildi, bilmayman. Meni holat. Endi buni nima qilardik? Uzoqmidik? Ha, uzoq edik. Tikib qo'yish kerakmi yo? Bo'ldi. Hop, endi Qo'ng'iroq qilsiz olmasizmi ular qo'ng'iroq qilsa olish. Olaveraylik, Bo'ldi endi. Ish bitdimi yo nimadir qilamidi? Yuzini paxta bilan tamiz, a? Ha. Ana shunday mehtap bo'lish kerak. Haromi qarab qolmasin a bizga. Vaq etib baqirib yuborma. Nolni yana nima qildami? Mana. Qonun yoradi. Ya. Bizga kerak pichoq. I can't use that. I can't use that here. Skalper kerak. I can't use Ay, nimada turadi? Aynida o'ng tomonda. Birinchi qatorda. I already have one of those. Nima? Yo'q, Nimada? Shkaf birinchi qatorda deyapti. mana. I'm missing something. Qaysi biri edi I u? can't. I can't. I can't. I can't use O'ng that. tomonda, eng tepadagi. I can't use that Ash. here. Yo'q, bu emas. Ash. One hour later. Chiqa qolibdi. Yo, turda kelyapti u. Ey, ey. Yashining, yashining. Yo'q, yo'q, o'raylik nima bo'lar ekan? Qani biz дух imiz bor-ku o'zi. Nima qila olasan? Yo'q, Nima turib oldi, it? Asizini? Bo'lishi ana ko'rdingizmi, jin xolaydi ekan, hali bitta qari ekan. O'shamikin, hali turib olgan. Voy, сука. Mushlab turgan buni uraman. G'alati bo'lyapti, ko'z yana qorong'ilashyapti. Ana o'ch свет to'g'ridagi uyda. Eshikni yopib O'sha qo'y, yo yoqqa borib kiraymi? yoqamizmi? Xato tabiiyki kirish. Haromiya. Qonunni yormadilar. Hech qonini olib bolasini ololmadi deydi shu I haromini can't ham. use that here. Bunda yor bo'lmas. Bu ani qog'oz ekan. I can't use that. I can't use that. Skalpel I can't bo'lmadi, use bunda that. bo'lmadi. A few moments later. Mana shuni nimani qilaylikmikin? Bu qancha vaqt cho'zgani sari shuncha qo'rqitaverar ekan bu kebab. Mani gulaylik menda. Ha, nimadir quydikda hozir a? Ha, Endi qilsa bo'ladi, endi qilsa bo'lsa kerak. Endi uni. Ha, endi ko'rdingizmi? Quydikda. Ha, Hozir bola tug'iladi. Homilasini. Jin tug'iladi. Ma harom. Qiyin дальше. Oxirigachami? Oxirigacha. There we go. Bola chiqib kelmasin. Endi betini atamiz, adashmasam, ha? Ha. Влажный salfetkamiz. Влажный. Bitta bor. Betini atadigan chiqmayapti-da. Betini atadigan o'ng tomonda turuvdi. Yali Yo'q. Mana yerda hozir odamni ustiga bossa, o'zi qayta nima qilish kerak, o'sha chiqyapti turuvdi. Endi yo yerdan nimadir qilamida. Create, ha. Ha, bo'ldi, tushundim menimcha. Boshqatdan yasab kelaylik o'sha yerdan. Yana oy, orqasidan ham chiqib qolishi mumkin. Opa, qo'rqitmay, o'zi o'ynab turibdi. Opa. Gey bo'lsangiz qo'rqiting. Gey bo'lsangiz qo'rqiting. Yaxshi. Haromi bilan. Bolam. I already have one of those. Bilat. Arabcha so'kamanmi deyman, oxiri mashshi kelyapti. Ha, mana bu yerdan to'ldiramiz. Ha, endi bo'ldi. Ketdik. Eshikni yoping, eshikni yopib qo'ying. Mazza hali hayotda ham mazza qilyapsizmi? Eshikni yopib qo'ysan. Obunachilarimiz ham mazza qilyapti, eshikni yopib qo'ying deyishyapti. Kommentariya, go eshikni yopamiz, eshikni. Yozinglar. Endi hali yuvmadimmi buni? Ha, jinni ismini nima qo'yaylik? Nima deb chaqiraylik? Onash deb chaqiraylikmi yo? Demon deng, demon. Demon. Bo'ldi, bo'ldi endi. Ular nimadir ovoz keldi endi. Ya'ni uniki, mashinkani. Hozir endi artamiz a? Baqirib yubormasa bo'ldi. Ha, сука. All right. Ha, yaxshi. Cho'ta shu yomon ko'p qo'rqitdi-da, yo vaqt cho'zganimiz sal qo'rqitarmikin? Shundan kerak. Endi bo'ldi, joyiga qaytarib qo'ydik. U xona yo'q, qorong'imi? Yo'q, a? Yo, yorug'. Eshikni bu yerda biz qulflamadik shekilli. Bunga qarab qolmasa bo'ldi-da. Yo'q. Orqaga ham qarab bo'lmas ekanda. Ha, Monitorni toq etib qoqib qo'ymang. O'sha aytyapman-da. G'alati haligi Qayerdan oluvdik buni, esingizmi? Metdan oluvdik. Ha, o'rtadan oluvdik. O'rta ashitda olganmiz, o'rtadan. Harom. Videoni shu joyga kelib ko'rdinglarmi, demak, обязательно подписка bosib qo'yinglar. Ovoz qani? Подписка bosib qo'yinglar. Ko'ryapsizlar, qo'rqinchli videoni sizlar uchun olyapmiz. Nima u? Ha, u qo'ygan narsalar. Endi anavilar tez-tez qilib yuborsak, bittani o'rganib oldik a. Shu oy oxirigacha 10 mingta bo'lishimiz kerak. Так что подписка bosamiz. Давай, давай, давай. Mehnatimizni qadrlagan holda. Keyingi videolarda qanaqa qo'rqinchli o'yinlarni o'ynashimizni ham kommentariyaga yozib ketsanglar bo'ladi. Da, tez-tez qilib yuboray, mana shu haromimi deyman-da. Ko'zi neto'da buni. Haromini og'zini ham qarang. Tez-tez narsani qilib yuborsa, oyog'im qimirlashib qarang. Hozir jinligini qayerdan bilamiz hozir buni? Tavakkal qilamiz. Uchovdan bittasi qaysini keyin Yo'q. Qo'llarida jinni bir nimalar bo'ladi. Belgilarimi? Ha. Qaytadadir bo'ladi xullas. Hop, ketdi. Ishimizni fayzini bersin qani. Birinchi nima qilardik? A, nechta opa bor hozir? Mana shundan keyin bitta bor, bitta kishi bor. Kishi ko'rinmayapti bizga. Uchtasidan bittasi bo'lishi kerak, a? Bittasi bo'lsa biz bittasini tekshirdik, u emas ekan. Ha. Demak, yo shu narigisi bo'ladi. Hop, Shu bo'lsa-chi? bir ko'ramiz. Qo'lida yo'q. Menimcha mana shu bo'ldi. Hali jim bu paydo bo'lganda ham mana shu bo'lib chiqdi-da, o'sha. Yoki narigi Hozir buni yoqib yuborsak bo'ladimi bor? Bu tekshirish kerak. Tekshirish kerak menimcha. Bu qo'lni qarang bu. Cho'ta bunda unda yo'q, uncha yo'q. Aha. Here we go. Bo'ldi. O'qil, o'qil. Jinman. Oy bla. Yo. Hop, keyin o'ynab qo'yaylik tez-tez. Hop, tezroq, tezlikka harakat qilamiz endi. Ismi bitta tezroq ketishimiz kerak. Hop. Ershollar yo'q, Ellek, Qaranglar, shu yo'q. jin bo'lib chiqadi. R Bu o'yinda o'ynamaganmiz u, lekin taxmin Vangani erkagi. Crazy. R arm, Ellek, Errek, Ershollar. Ha, yomon qo'rqityapti bor-u. Hop, L arm. Bolalar, duxdan beringlar, duxdan beringlar. O'ynaylik. Bo'ldi. Tezroq, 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 tezroq bu yerdan ketishimiz kerak. Missiyamiz bajarib, endi qo'shib kelish kerak. Obbo, nari xonaga chiqib qo'shib kelish kerak. Shu bo'lib chiqadi. O'sha bilib oldik qo'qishlarni. Va, nima yerdan chiqib qolsa? Yo'q, alb chiqmaydi. Yana hozir kelsa yoqamizmi narsani? Ha. U nari xona o'chib qolibdimi? Yo'q. Yo'q, ochiq u xona. Eshikni yopding. Mazza qilyapsizlar ha. Eshik. Hop, ketdi. Hayotga qiziqishlar oshyapti. Bizga endi tekshirib chiqdik-a. Tikish kerak endi. Opa, baqirmang faqat biz. Ko'nglimiz. Suka bilan chini yursam bo'lmaydimi? Billi. Ortiq qana yo'q. There we go. Ko'z dorimiz bormi bizda? Mana shu o'ng tomonda u burchakda edi. Bitta pastda edi. Ya. All right. Mana shu artishga kelganda odam qo'rqyapti. Bu ona. Uy bilan eshik ochildi. Hello. U o'tirganiga borib kerak emas. Borgim kelyapti, qo'lim qichiyapti. Qoch! Voy buni! Qoch! Qo'rqdim. Ya! Во, бля. Men qanday yo'qotaman? Oktagonliga jang bu. Men qanday yo'qotaman? Oh. Yaxshi. Ana shunday qilib tursa qo'rqmayman ekan deb. Surib yuboraman. Surib yuboraman. Xo'p, ketdi. Boshladi-ya biz aralashmamizni. Kalsiy suyuqligini quyamiz va Bundan miyasini quydik. davolaymiz. Buni olamiz. Bundan quydik. Bundan quydik. Hop, buni olib mekka qo'yamiz adashmasam. That's not it. Endi mana buni olib Bu jinni aniqlaydigan suyuqlik bu, tushunyapsizmi? Jinni aniqlaydigan suyuqlik? Ha. Uni qolib ketdi bitta. 5 ta narsa quydik-ku. Xo'p, endi mana uni ulamidi? That's not it. I can't use that here. Shu o'yinimizni to'lig'ini Scalpelda yoramiz ekan, adashmasam scalpel. Profilimizda chapgacha bor, kirib ko'rib, YouTube'dan bemalol to'lig'ini ko'rsanglar bo'ladi. Scalpelimiz bor ekan. Ha, bo'ynini yoramiz. Endi anaqa ulaysiz uzun nima I'm aylana. missing something. I'm missing something. Ya, yo'q, olmagan u ham. Oching. Bo'ldi. Bo'ldi, uzani. Endi ana yerda yoqing. Ovoziga qo'rqmaymiz ovoziga. Nima inshootni Aka, aka, aqllichilik qilmang. Aqllichilik. Aka, aka, Nima yo'qoling. qilmoqchisan? Ey, сука. Buni yoqib yuboraymi yonida bor? Boring, boring. Qo'rqamiki? Ichimizga jin kirib olmadimiz-ku. Haromi. Asizim menidan deb chiqmadi. Bo'ldi. Hech vaqt keldi. Voy haromi. Bekor bordi ustoz oldiga yo kelarmidi baribir? Yo, ba tururda eshik yopib qo'yaymi? Eshik o'zi yopildi. Bizga sharoit yaratib I'm beryapti. missing something. Harom. Mashina qanday ochdi haliginda? Ya, mekka narsa qo'ydik-a? Mo'chalgacha suv Bitta qolibdi xolos u. Amaytda, to'g'rimi? Qolganlar. Yerga to'kib yubordi o'zi. That's not it. Qo'yib bo'lmadi. I can't use. Ama bu I can't oyunda- use that here. Qancha qo'rqinchli narsa, momentlar bo'lsa, hammasini bizga ko'rsatyapti. Qoyili, gap yo'q. Ko'rmagan narsamiz ham qolmadi bu o'yinda. Can't hold anything else. Qonni qanday yordik? Haligi uzun nimada? Yo, mana unga anuni ham quydingmi? Quyganimizdan keyin yorsa bo'ldi-da. Bu ikki narsa quydi adashmasam birinchi o'ri. Sana bunday qilib turib. Ha, endi quydi, endi yorsa bo'ladigan bo'lib qoldi quyganimizdan keyin. I'm missing something. Bizda Hozir yoradigan oldingizmi oldin? Olganingiz yo'q. Yo'q. To'xtang. U emas. Hali asha uzun, asha shunday yoriladi. O'zi kesilib qoldi. Haling I can't avtomatik. use that here. Ha, Ha. ana ko'rdingizmi? Ha, to'g'ri. Tiqing oxirigacha haromini. Tiqib, tiqib. Yo buni. E, nima ekan bu? Yo buni. Ashchi. Ashchi. Javob ashchi. Ketdi uyg'ondi o'zi. Ha, siz uni qarang. Qarang. Maytda uyg'ondi. Ani nima ekan bu? Qo'lim qichiyapti men bola. Voy buni. Nima bo'lsa bo'ldi? What are you doing here? Nima qilyapsan? Nima qilyapsan? Nima aytdi uyg'otib qo'ydi. Ketish oldin mo'la olaylik. Anything else? Tayyor. Olib kelib ber taksi. Ber taksi. I can't use that here. Va, sekin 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 sekin. Ehtiyot bo'l. Bunday orqaga ochib qayting orqaga. Ha, правильно. Ah, oo. Yana bir marta maza qildinglar. Hozir qarang. Agar bu ham jin bo'lib chiqmasa, narigi chol jin bo'lib chiqadi 100%. Unda nima qilamiz? Uchovidan bittasini o'zimiz tanlaymiz, yoqib yuboramiz. Agar noto'g'ri odamni tanlab qo'ysak, o'zimiz ichimizga jin kirib olamiz, shunaqa bo'ladi. So'ng to'g'ri odam tanlasa, keyingi etapga o'tamiz. Keyingi etap, keyingi videolarda ko'rish kerak. Ko'rishdan oldin obuna bo'lib qo'yish kerak. Keyingi video chiqish uchun shu videoga 20 mingta like-mi, nechta like? Nechta like so'raymiz? 5 mingta. 5 mingta Boshlanishiga 5 Bo'ldi, mingta. gap yo'q. 5 mingta like. Tirs tirs urib qo'yishadi meni o'zi подписчик larni bilishadi, так что. Bitta so'rab qo'yib bersam tamom. Gaz, gaz, to'liq. Sola sola uraver. 90 95. И? Eshik, ayni Бля. Nida unga qarayapti u? Xorami, asabga tegma, it. Ish, ish, ish. Yana hamma eshik ochildi. Kirasan. Yana yon ko'ryapsizmi? Jim haqiqatdan. Jim bor ekan o'shanga yonga. Nimadir bo'ladi hozir. Opa, o'zingiz bosing, opa. Men nima qildim sizga men? Yondi. Hammasi yo'q, qani buni rasmga olaylik. Buni tezroq. Kamera qani endi? Ha, mana. Kiring. Mana bu yerda to'xtang. Mana buni ol. Bo'ldi, qochdik endi. Nima qilyapti turuvdi? Instagram Reels ko'raman. Mix tank cleanerni qo'ymoqchi edim, ha. Qo'rqyapman-da men. Yomon qo'rqyapman. И samikayni. Ha, endi bo'ldi, ketdi. 125 mingdan qilib qo'yamiz. Yaxshi, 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 yaxshi. Jichcha qoldi, jichcha ozgina, ozgina, ozgina. Endi betinatsiya bo'ldi. Shu qo'rqitdi-da, u beryapti. Haqiqatda qo'rqinchli o'ynagan. O'zimizdan bironta bir narsali qo'shib emotsional narsa qilganimiz yo'q bu. O'ynab ko'rsanglar bilasizlar buni. Nima? Esimdan chiqib qolibdi muncha bor. Buni nima oldim? O'yinni ertaman ham o'ynaganimiz yo'q. Soat Soat kecha eng qizig'i 12 bu bo'ldi hozir soat. Uyiga ketish kerak. Uyga ketishga Uyga 3 kilometrga qop-qorong'i yo'l bor, bu ishdan piyoda ketaman deyapti. Ovoz keldi. Can't use that here. Ya o'zim gapiraman. Baqirib bo'lmasmi? Suka, All right. Bo'ldi. Bitta ishimiz. Borib tashlab kelishimiz kerak. Endi to'xtang, to'xtang. Voy, anu eshik ochildi. Ko'rdingizmi? Ochildi. Ha, kerak emas-da bu. Men ichlarini qiziyapti. Bu degani qo'rqish alomati. Andaqa ovang hali. Ha, ovang bitta. Dars yuring. Yo'q, haromi, haromi odamni yuragini tushirib qo'ydi, it. Voy, yana boshqa joyda bo'lib qoldik. Ehtiyot bo'ling, ehtiyot bo'ling aka, ehtiyot bo'ling. Voy, yanami? Ashi haromi? Nima bo'lyapti o'zi? Nima? Uryapti nima? I, bu ko'tarilib pastga tushyor. Tagidanmikin? Anetda borta, ashta borta yana. Kelib Biz ko'rasiz. ashga kirishimiz kerak hozir. Kiring, yoqing, bo'ldi, ketdi endi. Yo, oyoqdan chiqmasa kerak. Yana ikkinchi o'yin. Nima yonib turgan? Ko'rdingizmi? Yana ikki marta nima olmaydi? Iya. Harom. Qaytdan yoqaman bu suraydi. Mana shunikin a? Вообще o'ynashib tashlayapti bu. Qonni ham qarang, qonni ham kesildi. Qonni kesilibdi, ha. Yo'q, yuboraylik emasini hozir. I, nariyoqdalik. O'lik nima qilyor? Mana shuni nimasi, to'g'rimi? Hmm. Mana shu ekan. A? Hmm. Issiqda yoqib yuborish kerak bu Issiqda qoramizni. yoqaylik. Nari uchinchisini tekshirib o'tirmasdan yoqish Ha, kerak. yoqaylik. O'sha uchinchisi bo'lmaydi. Bo'lmaydi bu, mana shu. Bu вообще qo'rqitdi-da. Bu hozir narigilarga qaraganda. Yo, narigini qiyab tursak ham, narigini operatsiya qilib tursam, bildingizmi? Mana shu paydo bo'ldi bu yerda haligi. Ha, shu chiqdi. I, o'tib ketdimi nima? Qara bor, oyoqlar titrayapti. Nima bo'ldi? O, hozircha eshitaman. Yo'q, bo'lmaydi-da, uchinchisini qilib bo'lmaydi. Qonnini olma, qarang, qonnini jin nima qilib tashlagan? Kesib tashlagan, ana shu jin bo'lishi kerak. Qancha bo'pti videoga? 2 soat. 2 soat u 9 minut. Necha soat, yarim soatlik, примерно yarim soatlik video chiqadi yo 1 soatlikmi? O'sha 1 soat. 1 soatlik chiqadi. Narigi ham уже 1 soat degan ekanda. Metla yopilib qoldi. Rezani o'ziga qo'yib berdim mana. O'ynaydi, xohlaganicha. Xohlaganicha. U kishi, menimcha, kishida yo'q. O, Kutilmagan vaziyatda ham bo'lib qolishi mumkin. Bu kishini qiyab turganimizda yana o'ynashishadi-yu. Esingizcha o'sha kishini endi. Na qilayman, dili bemor. Jiddiy suv ichib olaydi. Mani sevma, su go'zal yor. Oo. Hojatxonangizga ham o'tmayman. Qani? U mana jin qo'lini kesgan ekan buni ham, qani. Men qaytib keldim. Tagimni qarani, quruq ekan. Suv ichib oldik, o'zimizga kelib oldik. Er arm, er arm. El arm. Uyg'on, qirol. El shoulder. Uyg'on. Bo'ldi. Chiqaramiz. Hozir menimcha hamma qo'rqitadigan nimalarni qo'rqitdi-da, уже boshqa qolmagandi. Bor. Naval. Naval masu bor hali ham. Endi keladimi yana qo'rqitadiganlar, a? Nima? Voh! O'zimni tepgandek bo'ldi. Maygeri bilan mashetimga tiqib yubordi bolalar. Yuragim tursigimga ichida urib yubordi-yu. Tak men tashlagani keluvdim Makka. Biz yomon yo'l qilmayapmiz, hozir yomon yo'lda emasmiz. Biz sizlarga yordam bermoqchimiz. Aynida yomon qaradi, haromi. I miss Mana uni emas biz. Bola, поддержка lar kerak bizga, juda ham muhim поддержка lar. Faqatgina obuna, like yetadi shu. Kommentariyada o'z izohlarni qoldirib ketinglar. Bu biz uchun Needle injector, needle injector. Special, mana needle injector bor bizda. Yoki eslab qo'ying. Mana, qani, emitda yo'q bo'libdi уже. Yaxshi ham rasm olganmiz a. Yo'q bo'lar ekan. Men ko'pdan ko'rmagan bittasini. Ye, бля, keldi tana, yana keldi. Eshik taqillatdi. Keldi yana. Kerak emas-da bu og'alar, kerak emas bizga. Mana og'zini tikib bo'lmayapti. Shayton bazm kerak emas. Mana bunday qo'li. Qo'rqsa ham orqa pulda qolib ketadi. Endi shunaqa qilib tursak bo'lar ekan. Ha, ipni olmagan ekanmiz shekilli, ipni oldim. Ha, ana ko'rdingizmi? O'rganib oldik. In here, Rebecca. Ya. Bu nima uni? Rebecca. Ke deyapti, chaqiryapti meni. Keyin birga boramiz. Yo'q. Rebecca, come down here. Bor ekanmi ular? Yo'q, boravering. Rebecca. Eshikni ochdim. Kiryapman. Podvalga kirdim. Ha. Uyim qarang. Little Raymond thinks he found a replacement. Voy. Another sacrifice to save his fucking skin. Men nima aqldim aka sizga? Men doktormanmi? Kalit kerak ekan. Nimadir bossa bo'ldi-yu, aslar bittasida ekan. Ash haykallar bittasida. Hozir Oladigan chiqdi, hozir oladigan chiqdi. Bildim. Bildim, yo'qib qoldi o'sha. Nariyog'iga boringchi. To'g'ri, ana shu yoqqa boring, ana shu yoqdan chiqadi. Ana shu yerda. Mumkin. Yana chiqdi. Voy, onaniki. Og'zidan topamiz shekilli kalitni. Nima deysiz? Yo'q, uni qarab turish. Qarab bo'ladi, qarab turing hozir. Вообще qo'rqitadigan bo'lib qarab bo'ladi. Uni hammasi qarayapman. Ana. Mana keldi. Og'zingga berib. Borib oling, borib oling, aqaba qaramang. Qaramang, kerak emas aqa. Ish. Вообще yo'q, bu endi. Yo'q, yo'q, yo'q. Nima ustozimmi? Ustozimdan mana uy, boqib qara diyor. Qabr. O'zimni qabrimmikin a? Yotay akam, eshikka bitta yotay. Menimcha bo'ldi, bitirdik bu hovli. Yo'q, yana bor. Kimdir ustimdan lahatda nima qilyapti? Lahat. Voy. O'zimni ustozim uzr so'rab ko'mdi meni ya. Yana ko'myapti. Ozgina qoldi, ozgina. Bitirib qo'yamiz, bo'ldi, ishoninglar. Tugaydi hammasi. Ammo zaryad qilmagan. Zaryadga olib qo'yganmiz. Uyga kirib olaylik endi. Netdan kirsa kerak, mana shu bekorga turgan bo'lsam. Kulib. Nima hali deraza ekan, ha, hali xola qaragan. Mana yerda, nima ishim yerda-da. Arqa tomonida. Mashinamiz turibdi ekanmi? Yo'q, yana kiraverishimizga nimadir qo'rqitadi. Да, bu 100% u. U eshiklar bekor уже. To'xta, yani murda turibdimikin degan savol bor. Turibdi ekan harom. Eshikni bekitib qo'ysa, Ana yana bir marta maza qildilar. Bugun ko'p kayf qildim men, bolalar biz bilan birgalikda. O'shancha obuna bo'lib qo'yinglar birga birga. Ha, og'zini yopyapti. There we go. Hop, endi ko'zini bitta nima qilib yuborsin. Tog'oni ko'zi ham g'alati ekan, odam qo'rqitadigan ko'z ekan. Voy. Yopib oldik. Cho'ti kelyapti nimadir. Yozib yuboraman. Oldidan nimadir kelyapti. Ha, qo'rqib ketdi biroz tog'oni ko'ziga qarab menimcha. Shi shi shi. Ketdim, uni ochaylik. Ketdi, bismillah. Ayzimiz. Ketdi. Ya, aynaga qarang, nimadir. Qarayapti. Ko'rdingizmi? Qarayapti dedim-u. Yaxshi, yaxshi. Tunda Tezroq, g'iybat tezroq, tezroq, qilib. tezroq qilib boraylik. Duolaringiz sana. Hop, buni ham qo'shamiz. Yana nima qolib ketyapti? Yo, bo'ladimi shu? Yana bitta narsa qolib ketdi, bitta narsa. Buni qo'shdingmi? Mana shuni qo'shmagan. O'yindagi barcha nimalar chiqdi o'zi. Qo'rqinchli momentlar. Yurak ham bor ekanda degan kommentariyalar kutamiz albatta. So'rab olish kerak o'sha kommentariyalarni ham sizlardan. Обязательно yozdim. That's not it. Ala. Mana yana bitta yoqishimiz kerak-da. Qayerdadir nima qilib jinni nimasini, ishani? To'rtta qilishimiz kerak. Uchta bo'ldi. That's not it. Hop, endi Hozir 100 ta Skalpel. qoldimi? Skalper. Birinchi 100 ta atamiz yo qorini kesiladi? Yo'q, qorini Mana shu ikkalasidan qo'rqish kerak. Bittasida nimadir chiqadi I already have albatta. one of those. Podvalga ham tushdik. I already have one of those. Endi tasavvur qilinglar, real I already have one of those. Komediyami? Endi bir tasavvur qilib ko'ringlar. Qorong'imi yo? Eshik ochiq o'chsa, qo'rqaman dashti svetidan. Ana ular taqillatsa, shlanka ulang I'm endi. missing something. Shlanka olib kelay. O'ng tomondan eshitdi edi. Aylanadi. I can't hold it. Anything else? Oz qoldi, oz qoldi. I can't use that here. I can't use that here. Ana uni yo'q, nimani bosing endi. Endi orqaga o'tib olgan bosing, yana nimadir kelib qoladi-da. Bo'ldi, ashta Aka ovoz. Tayyor turamiz. Ha. Ovozi ham uncha eshitilmas ekan. Baribir keladi, 100% keladi hozir. Yo'q, bir xil payt kelmaydi. Hozir bir xil paytmasda. Derazadan qaradi. Hop, biz bilmay ham, ko'rmay ham qarab turganmiz. Bitta videoda ko'rdim, mana bunaqa joylardan ham qarab turar ekan, qarasiz. E'tibor berman, lekin men bitta e'tiborim ko'z chiqdi, qarang. E'tibor berishimizga bog'liq. Что-то narixonani svet o'chib qolgan, ishoning. Qani mana? Yagona, ochmay qo'yavering. Artamiz endi. Yo, qonni kesiladimi hozir? Voy, ani xonaga kirib chiqaman. To'rtta missiya qoldi, to'rtta missiya. Bitta mekka quyamiz. Ey, to'xtang. I'm missing something. Allaqa topish kerak. Narsa quyib keyin nima tikish Quyib kerak. Ha. Ana pallasi уже kelyapti nimasiga. Qo'rqish joyiga. Ancha hozir qo'rqitmaganiga hozir qo'rqitadi. I already have one of those. Biz bilib ham turibmiz qo'rqitishini, lekin qayerdan qo'rqitishini bilmaymiz. Izlamadan ne shuncha qo'rqitsa bo'lyapti. Sizlar bo'lyapti, kutiga bo'lyapti. Qiyin to'g'ri. Qo'rqitishni boshlaydi. Qiyin to'g'ri, ammo menga kerak pullar. Yo, bizga tinchlik kerak. Mana shuni qilib qo'ysak va bitta itni yo'q yuborsak bo'ldi. It emganlar. There we go. A so'zi ham yoqmayapti. Here we go. Hop, uchta Uchta missiya qoldi. qoldi. Hozir yuzini atib. Tank bor agar mana shu ish bersa agar bizda. Tank Ishlamasa, nima? mana u narsa, tank. Nima qiladi? Hay, nariyoqdan olib kelib mekka quyamiz. I ha, ad olib kelishda o'rniga shu yerda bor. Yo'q ekan, bu ishlamas ekan. Olib kelamiz, ana shu boshqa xonaga chiqish juda qo'rqinchli. Nima deb bo'lmasin. O'sha arqa tomonga qaytsa ham qo'rqinchli, vaqt tomonga. Eshik yo'q. Mana shu ishlab olsa, keyin nima qilamiz ekan? Ha, yuzini atamiz bo'ldi. O'sha hozir. O'ng tomonda qarayapti, derazada qarayapti. Ko'rdingiz? Yo'q. O'ng tomon derazada qarayapti. Ko'rdingiz? Keldik, mana o'sha qo'rqinchli joyga keldik. O'ng qarang, o'ng qarang. Yo'q, o'rami, aka, borib oluvdim. Qo'rqmaslik uchun ani monitorni ochib oluvdim. Boshqa joyda paydo bo'lgan. Oytdan nima ochgan? Ha, yana bitta missiya boshlandi. Блин. Ustozimiz u. Where am I? Zo'rlarmi yana o'zi? Заебать qilvording ne sen? Go! Hank! What are you doing? Sorry. This is the only way. Wait, no, where are you? Yu. Help me, please! Please! Raymond! Raymond! Ko'zimizga ko'rinyaptimi? Raymond! Kimdir keladi. Ay. Ne qarang. Du va. Biz ichimizgacha kirib oldi. Fix what you've done! Ha. Ovozali. Ha. Ha, kiryapti. See you soon. Yana o'sha joyga qaytadi endi. Menimcha, ha. Qaytadi. Saqlandi adashmasam. Skip deyapti, o'tkaz. И? Ha, nima bo'ldi? Ha, biz ichimizga jin kirib olib tugadimikan o'yin? Ha? Qani buni bosib continue. Boshidan chiqsa agar tugagan demak. O'tolmadik. Hozir nima xato qildik biz hozir? Уже yoqib yubormadikda. Yo, baribir tekshirish ham kerak Shu edi. tekshiryapti biz hozir. To'g'ri ketyapti. Vaqt tugadimikin yo? Boshidan. Boshi. Xullas, video shu yerda to'xtaydi. O'ynaganimiz shu o'yinlarni yoqib yuborolmadik endi to'g'ri. O'zi imkon bermadi, biz harakat qildik oxirigacha yo'q. Shu joygacha keldik, ko'rdinglar, nechta yo'ldan, nechta anaqalardan o'tib keldik. Oson bo'lmadi. Juda qo'rqinchli bo'ldi. Endi kommentariyada nima deb so'ksanglar ham biz rozimiz. Arabcha so'kasizlarmi? Kiringizlarmi o'zing Instagramda bilasizlar. Bunday kelib bo'lsa tamom mikrofonga. O'shanaqa so'kishdan berasizlar. Qaranglar bolalar, video yoqqan bo'lsa like bosib obuna bo'linglar. Обязательно obuna bo'lib like bosasizlar. Bundan-da qiziqroq videolar chiqishi. Yana qanaqa videolar qilaylik? Biz real hayotda bir qabristonlarga boraylikmi? Real hayotda qo'rqinchli video olaylikmi real hayotda? Nereal. Nima deysizlar? Nima deysizlar? Obuna bo'linglar, like bosinglar, kommentariyada yozib qo'yinglar biz nima Shunga qarab biz sog' bo'linglar.